Hello, Almo. Qo'rqib ketmanglar, men jinni emasman. Sizlar bilan afrikan tilida Hello, gaplashdim. Almo. Ana, xullas obeddan turib darsimga bordim. Bugun menda juda o'ta важный kun. Qo'rqmanglar, to'yim bo'lmayapti. No-da, to'yimgacha chiroyli bo'lish uchun tishlarimga briketchalarni qo'ydirgani bordim. Meni stomatologim Diri Tashpo'latovich. Yo, doktor Tashpo'latov. Ishoninglar, bu briketni qo'ydirib bo'lguncha meni yuragim tovonimga tushdi. Videodagi kulganimga umuman ahamiyat bermanglar. Dildora qo'noq, sho'x, shaddod qiz degani uchun odamlarning fikrini o'zgartirib qo'ymaydi. Isterichkaligimni bu yoqda qilmadim. Aslida mendan jinni odam yo'q. Bismillah deb briketni qo'yishni ham boshladik. Men hayron, nima uchun meni miliklarimni teshishmayapti? Miliklarimni teshishmayapti? Da, miliklarimni teshishmayapti. Chunki menga briket qo'ydirganingda miliklaringni teshadi, tishlaringni orasiga qo'yadi deb qo'rqitgandi. Singlim, Qunduz bobo ertaklarini senga kim aytib berdi dedilar-yu Jahongir aka. 10 minutda meni tishlarim tayyor. Mendan xursand odam yo'q bu dunyoda. Ishoning, Jahongir aka, meni tishlarimni chiroyli qilib berganingiz uchun har kuni sizga duo qilaman. Bugun ikkinchi kun. Hazillashdim. Ikkinchi kun emas, oradan bir necha kunlar o'tdi. Ikkinchi kunni mazza qilib ko'rasizlar, chunki kadrlar bachkana bo'lib olinmagan. Briketimni tepasini qo'yganda bilasizlar, menga Jahongir aka nima degandi? Qattiq narsalar yeyish mumkin emas. Dildora, tishga ehtiyot qiling degandilar. Aman, tosh qurtdan tortib, keshu, pista, bodom, somsa hamma narsani yeb tashadim-ku, shunda ham tushib qolmadi. Anicho'da pastki briketlarimni qo'ydirib uyga kelib bitta somsa tishlasam. Mayli, maqsadga o'tamiz. Xullas, meni tishlarim tayyor. Adashmasam 6 oy, adashsam 1 yildan keyin go'zal tishlarda ko'rasizlar. Stomatologdan chiqib, reklamni syomkamga borishga ham ulgurdim. Ko'cha nerealniy sovuq bo'lib ketdi. Bir kunlik mini vlog tugadi.